Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Aziz din kardeşler. Bugün hem ilim faziletleri barasındaki ilim hadislerini örgenemiz inşallah. İnşallah kelgusu sohbetimizde ilimini Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'dan kabul kılgende insanlar neç taife buluş hakkında bir güzel hadis var. Ertegelik sohbetimizde öşe hadisini örgenemiz. O hadis uzun rak bugün için bugün biz aldığın mevzu, ilim fazileti barasındaki hadislerini devam ettiremiz. İnşallah bugün özümüzde bar aitmakçı bulgen hadislerimizini, üç bu mevzudakilerini yakınlığa yetkezemiz. Ebu Said Hudri radıyallahu anhu'dan rivayet kılınadı. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem dediler. لَنْ يَشْبَعَ الْمُؤْمِنُ مِنْ خَيْرٍ يَسْمَعُهُ حَتَّى يَكُونَ مُنْتَهَاهُ الْجَنَّةِ Ebu Said Hudri radıyallahu anhu'dan rivayet kılınadı. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem dediler. Mümin kişi özü eşteyatken yahşilikke cennetke yetib bargün üçe toymaydı. Mu'min kişi yaxshi gapga, ilmga, ma'rifatga to jannatga kirib borgunicha to'ymaydi. Inson bir oz toliqishi mumkin, bir oz charchashi mumkin, bandlik bo'lishi mumkin, lekin bu vaqtincha o'tkunchi narsa bo'ladi. Ilmga nisbatan mu'min kishi hech qachon demak to'yib qolmaydi. Osman ibn Affan radıyallahu anhu'dan rivayet kılınadı. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem dediler. Yeşfa'u yevmel kıyameti thalâthetun. El-enbiyâ, thumme l-ulemâ, thumme şuhedâ. Ravahu İbn-i Mace. Aldığın hadisinde İmam-ı Tirmizi'ye rivayet kılıyan hadisinde bu hadisini İbn-i Mace rivayet kılıyaptılar. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem dediler. Kıyamet günü üç taife insan üç taife insanlar şefaat kıladılar. Birinci bulup enbiyalar, peygamberler. Kegin ulamalar, kegin şehitler, şuhadalar dediler. Şefaat ne demek yani? Şefaat bu, bir kişinin günahını ötüşün, ötülüşünü soruş. Cezaya layık bulup durgen kişinin ortasına geçip, cezadan kurtulup kalışı üçün ceza bir uçuge müracaat kılış, yanına bir yer varış, bana şu şefaat boladı. Kıyamet günü de Allah Subhanahu ve Teala'nın merhameti hemen insanlarga özü mol boladı. Lekin Allah'ın adaleti hem var, elbette azapka layıklarga Allah'ın kahra hem boladı. Mumin kişilerge, Allah'a iman getiren kişilerge, şefaat bo'ladi. Şefaatning eng kattasi Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem gibi beriladi. U zot aleyhissalatu vesselam öz hadislerinde aytganlar kıyamet günü menga oldingi ümmetlerine şefaati kılış izni ham beriladi deganlar. Yani Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam öz ümmetlerden taşkarı başka oldingi ümmetlerden ham mümin kişilerine şefaat kılışları mümkün bo'ladi. Qiyomat kunida shafaat qiladiganlarning eng kattasi, eng ko'p insonlarni shafaat qiladigan kishi Muhammad alayhisolatu vasallam bo'ladilar. Hatto hisob kitobini boshlanishi ham payg'ambarimiz alayhisolamning shafaatlari bilan boshlanadi. Insonlar hisob kitob bo'lsin, mashaqqatni qop ketdik. Quyosh yaqin kelgan, hamma qiyin holatda, hisob kitob o'zi boshlanishi masalasi insonlarni demak yomon qiyin holatga soladi. Ana shunday paytda Rasul akram alayhisolatu vasallamning shafoatlari bilan demak insonlarga hisob kitob boshlanadi. Undan keyin gunohi kabira qilgan ummatlarimga meni shafoatim bo'ladi deganlar. Qarang, kichkina gunohlar emas, katta gunoh qilib günahı keçirilmeyen kişilerde Resulü Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın şefaatleri bularken. Şefaat
Günahlar keçirilish uchun bo'ladi. Darajalar ko'tarilish uchun ham bo'ladi. Shafoat payg'ambarlar tomonidan ham bo'ladi. Shu bilan birga solih insonlar tomonidan ham bo'lar ekan. Payg'ambarlardan keyingi shafoatga eng haqdor kishilar, ya'ni shafoat qiluvchi kishilar ulamolar bo'lar ekan. Ya'ni chin ma'nodagi ilmiga amal qilgan ulamolarimiz qiyomat kunida Allohning izni bilan shafoatchi bo'ladilar. Hadislarda keladi, ahli Qur'onlar Qur'oni Karimni o'qib, yodlab va unga qo'ldan kelgancha amal qilgan kishilar ham shafoat qiladi. Bir hadis sharifda Rasululloh akram alayhisolatu vasallam man istazhara deb aytganlar. Man istazhara al-Qur'on. Kim Qur'onni to'liq yodlasa unga o'z ahlidan, yaqinlaridan 10 kishiga shafoat qilish izni beriladi deganlar. Bu hadislardan biz nima xulosa olamiz? Agar biz demak shafoatni istasak, demak farzandlarimiz o'zimiz avvalo olim bo'laylik. Qo'limizdan kelgancha din ilmi olimlardan bo'lishga harakat qilaylik. Unga ulgurmasak, u fazilatga erisha olmasak farzandlarimizdan ana shunday shafoatchilar bo'lishiga intilaylik. Hech yo'q ana shunday kishilarga muhabbat qilaylik. Ana shunday ulamolarga ergashaylik. Inshaalloh shafoat qiluvchi bo'la olmasak ham shafoatga loyiq bo'larmiz. Va albatta Alloh subhanahu va taoloning fazli keng, u zotning fazlidan bahramand bo'lsak ajab emas. Ana ulamolardan keyin Allohning yo'lida chin ma'noda shahidlik maqomiga erishgan kishilarga shafoat izni berilar ekan. Ulamolar jonini fido qilib jangga chiqmasdan joyida vafot etgan bo'lsa ham shafoat ma'nosida ulardan, demak shahidlardan ustun turar ekanlar. Mana bu ma'nolar bizni dinimizda ilmga, ilm ahliga qanchalar katta martaba berilganiga dalolat qiladi. Rasul akram alayhissalotu vasallamning yana bir hadislarida aytiladi. Alloh taolo qiyomat kuni bandalarini qayta tiriltirganda ulamolarni alohida ajratarkanda, ey ulamolar jamoasi, men sizlarga ilmni o'z ilmimdan bergan edim. Lekin bu ilmni azoblash uchun, sizlarga keyin azob berish uchun bermaganman. Ketaveringlar, sizlarni mag'firat qildim, deydi. Yana bir hadisda aytiladi, ibodatning eng afzali fiqhdir. Ya'ni eng afzal ibodat dinni o'rganish, anglashdir. Dinning eng afzali parhezkorlikdir. Ya'ni parhezkorlik deganda shubhali narsalardan ham tiyilish parhezkorlik bo'ladi. Haromdan tiyilish bu taqvo bo'lsa, shubhalisidan ham ehtiyot bo'lish bu parhezkorlik bo'ladi. Demak, dinda ana shunday parhezkorlik kerak. Dinda parhezkorlik deganda faqatgina yeydigan narsani tushunmaslik kerak. Odamlar parhezkorlik desa faqat oziq-ovqat ichadigan, yeydigan narsani tushunadi. Parhezkorlik, azizlar, niyatdan bo'ladi, boshlanadi. Niyatda parhezkorlik bo'lish kerak. Niyatingizni to'g'rilashingiz kerak, shubha aralashishiga yo'l qo'ymaslik kerak. Amalda, harakatda, so'zda ixlosga tinimsiz harakat qilish kerak. Ulamolar aytadilar. Biz ixlosni qalbimizda ixlosni joylab, niyatni to'g'rilashga qiynalganchalik hech narsaga qiynalmaganmiz. Ilm oldik, ming mashaqqat bilan. Ilm o'rgatamiz, ming mashaqqat bilan. Bu yo'lda och qolamiz, nahor qolamiz, yo'l yuramiz, mehnat qilamiz, musofir bo'lamiz. Hammasi bir tomon, lekin qalbimizni isloh qilish bu hammasidan og'ir bo'ldi deydilar. Ya'ni ixlos masalasi niyatni to'g'rilash, niyatdagi parhezkorlik ana shunday bir og'ir mehnat hisoblanadi. So'zdagi parhez, g'ibatdan parhez, tuhmatdan parhez, birovni haqqiga nohaq aytishdan parhez, dindan gapirishda parhez, shariatdan gapirishda gapirayotgan gapingizga qanchalik haqlisiz? Bunda parhezkorlik kerak. Amalda parhez. Birovga ozor berishdan parhez.
Nohaq harakatdan parhez. Haromdan ko'zni tiyish parhez. Ibodatda parhez. Hammasida parhez kerak. Mana shu namoz ibodatimizda ham parhez kerak. Namoz namozga kelyapmiz, ibodatga kelyapmiz, birovga ozor bermaslik. Parhez aniq bilgan amallarimizni qilishimiz. Qo'ldan kelgancha to'g'ri bajarishimiz, beparvolik qilmasligimiz. Bular hammasi mana shu masalan ibodatdagi parhez desek bo'ladi. Jumladan yeb ichishdagi parhez ham nihoyatda muhim hisoblanadi. Ana diyonat, din diyonatni afzali parhezkorlik bilan dedilar. Yana bir hadisda aytiladi. Kim ilm talabida bo'lsa va ilm talabida vafot etsa, unga shahidlik savobi beriladi. Ana ilm talabidagi odam Allohning yo'lidagi inson. Allohning shariatini o'rganish yo'lidagi inson bo'lgani uchun u, demak, agar shu ilm talabida vafot etsa, unga shahidlik maqomi beriladi dedilar. Ulamolarimiz, buyuk ulamolarning siyratlarida keladi. O'zi zabardast olim. Elga, xalqqa dars beradi. Lekin o'zidan bir qadam peshqadam sherigidir, ustozdir. U kishining huzurida ilm talabini to'xtatmaydi deganlar. Taqsirsiz o'qigancha o'qiyansiz, 50 yil, 30 yildan beri o'qidingiz. Nega endi talabi ilmda yana davom etasiz? Desa, men Allohning huzuriga talabi ilm bo'lib borishni istayman. Talabi ilmni darajasi balandligidan Allohning huzuriga men talabi ilmlar qatorida borsam degan umiddaman deganlar. Ana demak ilm talabida bo'lish ana shunday ulug' fazilatli amallardan hisoblanadi. Kimga ilm talab qilib turgan holida ajali yetsa, u bilan payg'ambarlar o'rtasida payg'ambarlik, ya'ni vahiydan boshqa farq bo'lmaydi degan ma'noda hadis ham bor ekan. Ahmad ibn Hanbal rahmatullohi alayhi rivoyat qilgan hadisda Rasul akram alayhi salatu vasallam dedilar. Yer yuzidagi ulamolar xuddi qorong'ulikdagi yulduzlarga o'xshaydilar. Agar yulduzlar qorong'ulikda, mana masalan hozirgi kunda endi yo'llar ancha ravon bo'lib qoldi. Oldinda bunaqa bo'lmagan. Oldinda masalan bir shahardan ikkinchi shaharga yo'l bosib o'tadigan bo'lsa, cho'l biyobonlardan, tog' toshlardan o'tish kerak bo'lgan. Kechasida tunda ketayotgan odam to'rt tomon qayerga ketishni bilmaydi. Adashib qoladi. Ana shunday paytda yulduzga qarab yo'l topib yurilgan. Yulduz ilmini yaxshi bilishgan. Buyuk ulamolarimizdan Mirzo Ulug'bek rahmatullohi alayh, o'sha ham hofiz Qur'on inson bo'lganlar, yetti qiroatdan mutaxassis olim bo'lganlar, ham falakiyot ilmida mutaxassis bo'lganlar. U kishi ana o'sha o'zlarini zijlarida Qur'oni Karimdan oyatlar keltirganlar. Aynan mana shu ilmni qo'llab-quvvatlashga. Shunda yo'l topish masalasini ham o'rgatgan. Ana oldingi yaqindagi ulamolarimiz ham yulduzga qarab yo'l topardi. Hadis sharifda aytilyaptiki, ulamolar ana shunday yo'lchi yulduz. Agar yulduz yo'q bo'lsa, insonlar yo'lda adashadi. Imom Bayhaqiy rivoyat qilgan hadisda aytiladi. Olim bilan obid qayta tiriltiriladi, qiyomat kunida. Obidga jannatga kir deyiladi. Olimga esa sen to'xtab tur, o'zingga yaqin kishilarni. Olimga esa sen o'zingga yaqin kishilarni shafoat qilish uchun to'xtab tur, chunki sen insonlarga go'zal odob o'rgatib, ularni tarbiya qilgan eding, deyiladi. Ana shunday ulug' fazilatlar ilm borasida, xususan mana shu shar'iy ilmlarni o'rganish borasida, yana foydali ilmlarni o'rganish borasida bayon qilingan ekan. Alloh subhanahu va taolo hammalarimizga ilmga muhabbat bersin. Ilm o'rganishni eng katta siri talib ilmlar uchun, hammamiz uchun ilm o'rganishni eng katta siri vaqtni g'animat bilish bilan bo'ladi. Agar vaqtni tasarrufini to'g'ri qilsangiz, juda ko'p narsaga ulgursangiz bo'ladi. Vaqtni to'g'ri tasarruf qilish uchun nima qilish kerak desa, vaqtni foydali narsa bilan band qilib qo'yish kerak. Agar siz cho'ntagingizdagi pulingizga go'sht olishim kerak, yog' olishim kerak, guruch olishim kerak deb zarur narsalarni
tayin qilib qo'ymasangiz, unga siz pista olib chaqib olasiz. Suv olib ichib olasiz. Bekarga yotgan suvga siz pul sarflaysiz. Agar siz zarur narsalar bor, uyda go'sht yo'q ekan, uni olish kerak degan narsa bo'lsa, u pulni siz xarajatini hisob-kitobini qilasiz. Vaqt ham xuddi shundan narsa. Agar uni foydali narsa bilan band qilmasangiz, befoyda narsaga sarf bo'lib ketadi. Alloh subhanahu va taolo o'zi hammalarimizga ilmi nafi' bersin. Parvardigor olam bu suhbatlarimizni bardavom bo'lishini o'zi muvaffaq aylasin. Subhanakallohumma va bihamdika la ilaha illa anta nastag'firuka va natubu ilayk. Allohumma lakal hamdu ala kulli hal va lakal shukru ala kulli hal. Va sallallohu ala sayidina Muhammad va alihi va ashabihi ajma'in. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزيدنا علما نافعا الله bizim bizlarga ilm nafi bergan ilmlarimizdan foydalanish baxtini nasib etgin Rasulimiz alayhisalatu vasallamning sunnatlari hadislarini o'rganayotgan bo'lyapmiz Alloh uzo alayhisalatu vasallamning shafoatlaridan bizlarni nasibador qilgin o'zimizni ahllarimizdan farzandlarimizdan shafoatga shafoat qilishga loyiq bo'ladigan ulamolar ulug' insonlar chiqishida Alloh o'zing muvaffaqiyatlar ato aylagin. Kelgusi suhbatlarimizni ham Alloh o'zing manfaatli bo'lishini, o'zimiz uchun, el yurt uchun manfaatli, foydali bo'lishini o'zing nasib etgin. Va sallallohu ala sayidina Muhammad va alihi va ashabihi ajma'in. Ya